Assalomu alaykum do'stlar, siz Artech Uz kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Premiere'da interfeys haqida gaplashamiz. Kanalimizga yangilardan bo'ladigan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bo'lmasam biz boshladik. Premiere dasturiga kirganingizdan so'ng quyidagicha oyna hosil bo'ladi. Ya'ni workpage yuqoriga e'tibor beradigan bo'lsak, turli xil tayyor workpage'lar bor. Ya'ni shablon deb tushuntiray. Bu yerda color, editing, effect, audio, grafik va hokazo. Ushbu shablonlarni, ya'ni panellarni o'zingizga keraklisini olib qolib, keraksizini close panel qilib tashlasangiz ham bo'ladi, ya'ni udalet. Buning uchun ushbu panelni, misol uchun panelimizni yo'q qiladigan bo'lsak, olib kelamiz da panelimizga sichqonchamiz chat tugmasini bosamiz va close panel qilamiz. Panellar o'z-o'zidan g'oyib bo'ladi. Agar o'zingizga moslashtirib workpage yaratmoqchi bo'lsangiz, xohlagan bir workpage tusiga olib kelasiz da, sichqonchamiz chat tugmasini bosamiz. Bu yerda Save New Workpage bor. Keling, bo'lmasa o'zimizga moslashtirib bir yangicha workpage yaratamiz. Buni ustiga bosamiz. Workpage'ga nom beramiz. Misol uchun Artech. Siz ham o'zingiz xohlagan nomni berishingiz mumkin. OK tugmasini bosamiz. Mana do'stlar, yangicha workpage yaratdik. Endi bu yerda panellarni joyini o'zgartirib, o'zimizga moslashtirishimiz uchun sichqonchamizni olib kelamizda panel ustiga bosamiz. Chat tugmasini bosib, sichqonchamizni close panel qilamiz. Va keraklisini projektni yuqoriga olamiz. Yuqoriga olish uchun shuni ham ko'rsatib o'tay. Panel ustiga olib kelasiz sichqonchani, o'ng tugmani bosib turib qo'yib yubormasdan sichqonchamizni harakatga keltiramiz va mana buni xohlagan bir joyingizga o'zgartirishingiz mumkin, ya'ni qo'yishingiz mumkin. Keling, biz yuqoriga qo'yamiz, close panel qilamiz. Audio mixerni close panel, media data close panel, media browserni ham tepaga olamiz. Effektni keling do'stlar yong olaylik. Mana do'stlar, timelineni ham kattalashtirib oldik. Effektimizni sal maydaroq qilishimiz uchun o'z maydonini, buning uchun sichqonchamizni mana do'stlar girdiga olib keladigan bo'lsak, mana bunday ikoncha paydo bo'ladi va ushbu ikoncha paydo bo'lgan paytda sichqonchamizni o'ng tugmasini bosib turgan holda kichraytiramiz, xohlasa kattalashtiramiz. Keling, hozircha kichraytiraylik. O'zingizga kerakli panellarni qayerdan olsam bo'ladi degan savolga Windows bo'limiga o'tasiz va bu yerdan o'zingiz xohlagan bir panelni olishingiz mumkin. Keling, Lumetri Color panelini olamiz. Mana do'stlar, yonga chiqdi. Bu panelimizni ham ko'chirishimiz uchun panel ustiga sichqonchamiz o'ng tugmasini bosamiz va siljitamiz. Mana bu yerga olib kelib qo'yib yuboramiz. Endi yana Windows bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan Essential Graphics olamiz do'stlar. Buni ham shunday shu yerga olaylik. Yana Windows bo'limiga o'tamizda o'zimizga kerakli bir panelni olamiz. Bu yerda menimcha o'zimizga kerakli panellarni, eng zarurlarini oldik degan umiddaman. Windows bo'limiga workpage bor mana do'stlar. Bu yerda ham ko'rsatilgan, ya'ni mana bu shablonlarimiz bo'limga ko'rsatilgan, Windows bo'limiga. Windows bo'limiga o'tadigan bo'lsak, xuddi mana shablonlar mana bu yerda ko'rsatiladi. Bu yerdan keraksizini udalet qilmoqchi bo'lsangiz yoki olib tashlamoqchi bo'lsangiz, misol uchun keling, Artech o'zi yaratgan workpage'imizni olib tashlaymiz. Buning uchun Edit workpage'ga o'tamiz, ustiga bosamiz va bu yerdan mana yuqorida ko'rsatilgan shablonlar nomlari turibdi. Pastga tushamizda Artech shu shablonni ustiga bosgan holda pastni delete tashlashimiz mumkin. Belgilaymiz delete, ya'ni udalet. OK tugmasini bosamiz
mana ko'rib turganingizdek, hozirgina yaratgan shablonimizni delete qildik, ya'ni udelete qildik. Endi Windows bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan workpage. Ya'ni boyagi yaratgan shablonimizni saqlanib qilib qo'yishimiz ham mumkin edi. Qanday qilib? Keling, yangi bir workpage yaratalik yana. Save new workpage, ATH. Va aytib o'tgandek, siz ham o'zingiz xohlagan nomni berasiz. OK tugmasini bosamiz. Va tavakkal joylashtirib tashlaylik. Keling, shu workpageimizni saqlanib qilamiz. Mana shu holatda. Keling, birdan oxirgacha ko'rsatay bo'lmasa. Effekti yuqoriga olamiz. Hozir mixer plus panel, media mixer plus panel. Do'stlar, o'zingizga moslashtirib olganingizdan keyin har Premiere dasturiga kirganingizda mana shu holat chiqishini xohlasangiz agar ushbu shablonizni ustiga chap tugmani bosasiz, bu yerda Save Change This Workpage bor. Ushbu tugmachani bosamiz, sonchamiz o'ng tugmasini bosamiz ustiga va mana shu workpageimiz saqlandi. Keling, endi mana joylarni o'zgartirib tashlaymiz. Tavakkal. O'ng kelgan joyga tashlaylik. Endi asl holatiga qaytarishimiz uchun ATH tugmasiga sichqonchaning chap tugmasini bosamiz va reset save layout qilamiz. Mana do'stlar, boya saqlanib qilib qo'ygan workpageimiz o'z holatiga qaytdi. Endi bitta sekvens yaratamiz. Buning uchun proyekt ustiga bosamiz va bo'limiga o'tib new item sequence. Okay. Siz do'stlar, o'zingiz xohlagan bir formatni tanlaysiz. Men Canon MP2 300 ali kadr tanlab OK tugmasini bosdim. Mana do'stlar, har xil sekvenslar yaratildi. Bu yerda ikkita sekvens. Keling, bu yerda ushbu videoni qo'yamiz. Fayl import qilaylik. Agreed. Mana 3-chi sekvensimizga esa boshqa bir videoni montaj qilamiz. Hozir men tavakkal tashlab chiqaman. Do'stlar, xohlagancha sekvens ochib, fayllarni fayl bo'limiga o'tib, saqlanib qilib qo'yamizda. Boshqa bir sekvens ustiga ishlab ketaveramiz. Xohlasangiz yana bitta sekvens ochishingiz mumkin. New item ikonchasini ustiga bosasiz, bu yerdan sekvens yaratamiz. OK. Mana do'stlar, 4-chi sekvensimiz yaratildi. Siz xohlagancha sekvens yaratib, videolaringizni ketma-ketlik birinchi mavzudagi video, ikkinchi mavzudagi video montaj qilib, keyin bitta-bitta eksport qilsangiz ham bo'ladi. Adashmasam, kerakcha ma'lumotni berib o'tdim. Mana do'stlar, bugungi video darsimizda workpage haqida qisqacha, ya'ni Premiere interfeys haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddaman. Videoyimiz sizga manzur bo'ladigan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qiziqtirgan savollar bo'lsa, comment qoldirishingiz mumkin. Video qilib kanalga joylayman yoki sirasi atvet qaytaraman. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.